Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh hurmatli obunachilar. Zo'r bozor 2 kanali hamda Mahmudjon kanalini hurmatli obunachilari, akaxonlari. Akalar, bugun xudo xolasa afsonaviy Qo'qondamiz. Yaxshimisizlar, bardam baquvvat. Xudo xolasa akalar, Farg'ona viloyati Qo'qon avtomashina bozori kelganmiz akaxonlar. Videolar Damaslar qatoridan polni olyapsiz akaxonlar. Bozorni bir qator ko'rib bo'lasiz akalar. Mana qaranglar, ahvolda o'y. Damaslar akalar palno vabshe to'lib ketgan bor akalar, yurgani joy yo'q. Shop berishni eshitgan hamma odamlar akalar, dasha shafyollar ham akalar, kerakchilar ham mashinasini akalar siraz bozorga olib chiqqanmi deymanda. Bozorda qaylar akalar to'lib ketgan. Hozir akalar narx-navolarni bir qator bilamiz, egalaridan so'raymiz. Qani akalar, arzonmi, qimmatmi bugun narx-navolar qanaqa bo'lyapti? Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmda kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol Sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Hozirgi holda pulni ma'lumotlarni olamiz. Agarlar bugun bozorda vaziyat boshqacha, xudo xolasa men o'ylayman aka, ular 2018-2017 yildan narxlar narxlari ham menimcha 2012-2011 larda bir xil o'tib ketgan. Sababiga ular vabshe moshina ko'p, odam ham ko'p, lekin bugun barakani kam ko'ryapman aka, ular ko'pi to'tomoshabinmi deb o'ylayman bugun bozorda. Aka assalomu alaykum. Yilni nechi moshinani? Egasi yo'q aka. Yilni egasi yo'qmi? Moshina bormi sizda? Organ chiqdi galiba. Organ chiqdi. Mana siz mashinani olyaptimikin deyapti. Akalar, xudo xolasa bittadan sochni bo'lsa like bosib bersizlar, kanalga obuna bo'lib bersizlar. Ha. Assalomu alaykum. Akbar damaqo charchamasin. Podpishimisiz? Like bosyapsiz qilib, obunachilarga salom palom deb qo'ying. Peter deylar. Ha, men ham Peter yurgan, men qiziq ishlaganman. Peter. Vatandoshlarga ham yaxshi. Ahayt akalar, bardamaqo. Mana obunachi amakim, like bosarkan doimi? Like bos tekin deb qo'ying obunachilarga. 6tasiga obunachiman. Ana aka qoldi. Like'larni amakim kanda qilmaydi ekan. Akalar, ashi amakimning gapi. Hammasiga. Mustam Husayn, Mustangus, Mahmudjon. Qolgan Zo'r bozor 2. Omadli xarid hammasiga. Yaxshi bolalar lekin, ha? Narxlarni ko'rsatishyapti tinmasdan. Akalar, amakim aytmoqchi, bitta like bosasizlar, kanalga obuna bo'lib bersizlar. Kamerdagi motivatsiya bo'lishi uchun yaxshi gaplar yozib qo'yasizlar. Manaqa yili kattalardan, yili kichkinalardan, arzonlaridan, o'rtachalardan qimmatlarini ko'rsatib qo'yamiz. Egasi kelmadim buni. Keldingizmi akam? 2009 dan boshladik. Kraskaga qanaqa undi? 30% kraskasi bor, udar yo'q. Akaxonlar, 2009 30% kraskasi bor, udar yo'q. Motor qilinganmi? Qachon qildinglar? Motor korobka moslar chotki holatda deb aytib o'tilyapti. Mana. Bo'ldi, siz olmayman aka, mashinangiz olaman. O'zim maqsadim shuda mashinangizga nima qilishlar? Salom qismi, hurmatli obunachilar. Qayerdagi mashina? Toshkent shahri avtomashinasi 370 rubl aka xola probegimiz bor. Linonin polik bor, sinyan sixollari ham bor hamda holat yaxshi holatda. Aka orqada sireniya bormi yo? Bor aka. Gaz ko'rmagan mashina. Yo'q, hozir ham gaz yo'q buni? Gaz yo'q. Akalar, gazi yo'q ekan. Davrovkalari bor. Mana polning salom qismi ko'rinishi. Sinyan sixollari bor. Zo'r bozor kanalining qadrli obunachilariga ajoyib taklif bilan murojaat qilaman do'stlar. GM mashinasiga to'lov qilib qo'yib, 6 oy, 1 yil kutib zerikdinglarmi? Endi do'stlar, 30 daqiqa ichida ko'rib turgan minivan mikroavtobuslarni olib ketsizlar bo'ladi. Jack M3 hamda M4. M3 mashinasini bemalol B kategoriya bilan do'stlar boshqarsizlar bo'ladi. Nima qilishimiz kerak? Toshkent Motors'ga uchrashimiz kerak. Ekran nomerlari qo'llarimizda, hurmatli vatandoshlar. Mikroavtobus kerak bo'lsa, elektromobil kerak bo'lsa, atmosferik motor kerak bo'lsa, barcha-barchasidan bor yetkazib beramiz do'stlar. Nomerlarga murojaat qilinglar, Zo'r bozor kanalidan oldim desalar, chotki qilib skidkalarini qilib beradi. Rahmat, like bosib davom etamiz akalar. Yaxshi holatda hamda seniyamiz ham akalar, holati yaxshi, ezilmagan, bosh qo'ymagan. Samiglarni esa orqada nimasi ham, sideniyasi ham bor ekan. Orqada sideniya nima olib qo'ygansiz, ishlatmaysizlarmi aka uni? Sinyalar bormi? Ko'rinmi? Ochiqmi orqa? Pollarni choklab bitta ko'rsatib qo'yaylik buni. Mana aka hollar. Yo, prosta olib ishlatilmaydi bu deymanda bu turganiga. Ishlatilmaydi aka mana. Ishlatilmaydi. Shunda. Mana aka hollar. Tushunarli. Yaxshi, shunga bo'lgan ekanda polni. Eshiklar bo'lmaganmi? Eshiklar bo'lmagan. Eshiklar aka mos karobka hada bo'ydi bitta aytib qo'ying. Qanaqa edi? Karobka mos. Joni baqib 60 qilib mos karobkalarni. Hamma yo'q, butun. Do'stlar, ham zo'r. Narxini qancha qo'yapsiz aka buni? 5200. Aka bolalar 5200 dollar kam bor aka. Sinovimiz qancha qilishdi? 4600.
Akada 4600 so'm qilib sotmadi. Variant bank kelishamizmi aka bunga? Bank. Bank qilib bersa qancha pul beradi endi bunga bank primerda aka? 30 million. Qancha? 30 million. Akada 30 million so'm bank pul berishlari mumkin ekan. Tushunalik. Buchi buni yili necha? 20. Akada qaydalar, bonusi ham, maloshisi ham 20-chi yil o'qdamasa bitta akamizga tegishli telefon nomerini olamiz hozir. Buni ham ko'rsatib qo'yib qo'shib. 20-chi yil kraska qanaqa aka? Aka hola kraskasi toza ekan. Mana old tomondan ko'rinishlari 20-yil toza kraska. Gazi bormi yo'q buni? Gazi bor ekan. Bunisini gazlari bor ekan. Gazi ham 20 ekan. Mana. Salon ko'rinishlari, signature qo'llari bor, polkinon ham bor. Polni ko'rinishi. Akalar 134 ming aka hola probegimiz bor. Ana. Pioner kolonkacha. Mana ko'rinishlari. Shu Damas abzurlarini qilsa, Damaslar narxlari tanisa mazza qoraman aka holar. Pul topar mashinada yig'izdi chunki faoliyatda ham o'zim mana Damaslardan boshlaganman da olishdi. Damaslardan olib olib obunachilarni. Endi Zamzam Marketdan yangilangan narxlarda islomiy sovg'alarni xarid qiling. Ushbu hadiyalarimiz siz xohlagan rangingizda tayyorlab beriladi. Sovg'alarimizda muqaddas Qur'on kitobi, har xil turdagi tasbihlar, Zamzam suv hamda xushbo'ylanib yurish uchun mushkambarlardan tashkil topgan. Barcha sovg'alarimizning pastki qismlarida yumshoqqina joy namozlarimiz mavjud. Ushbu sovg'alarimiz maxsus bir kishi uchun yoki da ikki kishi uchun tayyorlangan variantlari bor. Yaqinlaringiz uchun eng ma'qul sovg'ani tanlang va ularni biz orqali xursand qiling. Ushbu islomiy sovg'alarimiz O'zbekistonning istalgan nuqtasiga bepul yetkazib beriladi. Buyurtma berish uchun ekranda ko'rib turgan nomerlaringizga Telegram yoki WhatsApp orqali murojaat qiling. Ko'paytirishni boshlaganmiz. Aka bu mashina qayerda keng qizig'i? Bu ham Toshkent. Akalar bu ham Toshkent shahrining avtomashinasi. Orqaga ham polik lilonchalar tashlab qo'yishdi. Mana polni bu tomonga o'rnishlari. Tonirovkalari bor. Xo'sh, hadavoy, mos korobka. Hamma yo'llari chotka aka xonlar. Orqochidan bitta pol. Ya bismillah, qaniychi? Mana aka xonlar, salon qismi. Polni ko'rinishlari. Patologga ham cho'g'ilib ko'chalarni yapishtirib qo'yishgan ekan. Arshivkalarni olib chiqib. Poli. 20-yil avtomashinaning poli. Vadislar. Ana, poli ko'rinishi. Xo'sh, bu necha pul ekan endi? Bir so'raylik-chi buni. 8000 necha pul bor ekan bu? 8000 ekan. Aka, ular 8200 dollar aytilyapti, buni ham kam bor ekan. Variant bank qanaqa gaplashamizmi? Agar bunisini ham bank qilib berishlari mumkin ekan. Qancha qilish so'rabsa buni? Buni qilgan yo'q. Aka bola bunga hozircha realni oluvchi yo'q, hozircha faqat so'rib ketishyapti ekan. Telefon nomer aka kelasiga bitta qilib chotka qilib. 95lik. 95lik. 827. 827. 89 89. 89 telefon raqamlariga telefon qilinadi aka xonlar. 827 89 89. Xo'sh, mana aka 2009 ni qo'ydi akamiz, 2020 yildan vasti qo'ydi. Charchaga aka savdoingiz bersin. Xo'sh, davom etamiz. Kimdan aka bu? Nechchi yil? 2009. 2009 kraska. Kraska. 15-20 foiz aka xonlar kraskasi bor aka. 4 teshik polni shunga qilingan. 4 teshik polni shunga qilingan. Polchi? Polam qilingan. Aka xonlar pollari ham shunga qilingan ekan avtomashinamiz. Pol qilinmagan. 4 teshik qilingan ekan xolos. Xo'sh. Kraska qanaqa deydingiz? Kraska 15-20 foiz. 15-20 foiz kraskasi bor. Qayerdagi aka mashina? Mashina 5 sharif. 5 sharif ki? 5 sharif avtomashinasi. Lesensiyasi bor ekan mashinamizni. Salon qismi qani ko'ringchi qanaqa ekan salon qismi. Ana. Polni ko'rinishi. Sini chixollar bor, poliglon ham bor hamda old tomondan ko'rinishi. Aka 282 ming o'ziniki mudolasi var, nimasi probegi? Probegi halol. 282 ming aka xonlar o'zini halol probegi aytib o'tyapti. Gap sportlar aka xonlar mana. Shunkalar qilingan 4 teshikka. Shunkani ham qalinini bosib bergan ekanda, ha? Salon qismi. Mana aka xonlar bu tomon ko'rinishlari. Orqa ochiqmi aka? Bitta ko'rsatib qo'yaylik. Hadavoy, mos korobka qanaqa endi aka bunda? Yaxshi aka, hadavoy mos. Yaxshi, gazlari ham bor ekan-a? Gazlari bor, 65 talik. Xo'sh, qanichi bu yog'lari? Ya bismillah. Mana, hurmatli obunachilar, salon qismi. Ikkita kolonkani o'rni bor ekan-da, o'zi yo'q ekan-a? Akalar o'zi bor, o'rni yo'q deydi-yu. Buni o'rni bor ekan, o'zi yo'q ekan, kolonkachasi. Mana salon qismi, polni ko'rinishi, choklarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Hamda poli. Yaxshi. Dehqonniki. Dehqonchilik mashina, xudo xolasa, agar dehqonlardan so'mga qilyapmiz mashinani. Like bosmaganlar bo'lsa, bosib qo'yinglar aka xonlar. Mehnatimizni, kichkinagina mehnatchamizni qadrlagan holatda like bosishdek. Xo'sh, summasini qancha qo'yapsiz aka buni? 5,5 ming deb kelishdi. Aka xonlar, bunga 5500 dollar narx qo'yishdi. Sinomasa qancha qilishdi aka?
Agar 4800 ming qilib sotilmayapti. Variant bank beramizmi aka? Bankda beramiz. Bankga berishlar mumkin. Variantchi? Variant. Qo'qonda o'ziga, Farg'onaga kechmasa. Naqd yoki bank, aka xollar, xullas variant yo'q, o'zlaringizdan qolar gap yo'q aka xollar. Nechta bozor so'yimga qilsam, Qo'qonda akalar variantga berishmaydi. Qo'qonliklar akalar bank bersa ham katta gap. Chunki bu yerda aka xollar shtirishdi, bitir narsaga savdo yo'q. Pasiyani aytib o'taman hamma videolarimda. Telefon nomerlar aka bu mashinaga. 94. 617. 22 27 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. 22 27 mo'g'ri? To'g'ri aytdim, telefon nomeringizni. Charchaga savdoingiz bersa. Akalar mana polni yozib qo'yib qo'ydik, narx navosini bildik. Banki nimalarini ham so'rab o'tdi aka xola, telefon nomerlari ham olindi. Charchamaydi aka. Egalardan so'raymiz yana. Damas bir egasi kim ekan? Assalomu alaykum. Tashlanasiz aka. Xush payz uni YouTube kanalga. Yo'q, aqlim yetmaydi. Yil nechiz mashinangiz? 2004. 2004 narxchi. Narxi 4.5. 4.5. Charchamaydi aka. Aka xola 2004 da 4.5 dollar deyilyapti. Ma'lumotni bilib qo'yasizlar, lekin slishkim qimmat agalar. Chunki 2004 bo'lgan Damas 1. Assalomu alaykum. Agalar charchayapsizlarmi? Ishga qo'shib qo'yamizmi buni? Buni bilasizmi? Tekin siz uchun aka. Bo'ldi, olaveraman. Sizdan pul olmayman, hammadan pul olaman. Yil nechchi mashinamiz? 20. 20-chi yil hurmatli mashina. Kelasiga bormi yo'qmi? Yo'q. Kelasigasi yo'q, tos ekan akalar. 20-chi yil ushbu avtomashinamizga hozir ma'lumotlarni olamiz. 50-20 ming kelasgasi yo'q, toz avtomashina, rangi yo'q, Damas 2. Xo'sh, qani probegi qancha buni? Rasxoti yo'qmi? Hamma ma'lumotlar so'raymiz hozir egasidan. Aka, probegimiz qancha bunga? 65800. Aka, xolalar 65800 probegimiz bor ekan, xudo xolasa. Mana salom qismat, Lilonning polik bor. Sinichi qo'llari yo'q, zavod suyuq holatda. Ashifkalar ham aka, xolalar, mana polik ko'rinish. Aka, Zo'r bozor 2 kanal nom. Anochi aka, hadavoy mos korobka. Javob, xudo xolasa, rasxoti yo'q, ha? Mana aka, javob rasxoti yo'q deyilyapti. Mana polni ko'rinishi, sinichi qo'llari yo'q, orqaga poliklarni tashab qo'yishibdi. Qayerdagi mashina? Qayerdagi? Bog'dod rayon. Bog'dod tik aka, xolalar. Bog'dod rayonining avtomashinasi. Orqa ochiqmi? Ani, ya bismillah. Orqa salon, polni ko'rinishlar akalar. Mana. Choklari. Buni ochib ushlab turish kerak, xolalar. Mana aka, xolalar. Ko'rinishi, pol holatlari yaxshi holatda. Ana. Tomon ko'rinishlari akalar patologga mana chiroq qilib qo'shilar taqib qo'yishdi. Xo'sh, aka narxini bilib ketay mana shu yerdan. Qancha ekan? 8300 so'rayapsiz, kami bor. Hurmatli obunachilar, tan narxi 8300 dollar qo'yishdi, shundan ham kami bor ekan. Siz bo'lsa qancha qilishdi aka? Endi so'rashyapti. 76, 73, har xil. Akalar 7600, 7300 ga savdo qilish kerak, sotishmadi. Aka, variant bank bormi bunga? Bilmadim, hali unaqa variant bankni tushunmayman. Dehqonchilik mashina? Akalar, dehqonlardan so'mga qilishyapti-ku. Agar bo'lsa, keyin maslahatlashaveramiz. Telefon qilsa, xudo xolasa, akalar telefon qilsanglar, bir qator maslahatlashib qo'yilar ekan. Telefon nomerlari aka? 99. 99lik. 233. 87 84. 87-84 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchaga savdo bersa. Xo'sh, akalar, davom etamiz egalardan so'rab. Ketilaveradi. Akamiz dehqonchilik ekan akalar, to'g'risi variant bankga tushunmaydi ekan. Uka, dehqonchilik birinchi marta bozorga chiqib turishi variant bankga tushunmayman. Bir qator telefon qilib tushuntirsak ukaxon gaplashaveraman deb aytib o'tyapti. Xo'sh, davom etamiz. Qanichi yana kimlarda bor, kimlarda yo'q? Assalomu alaykum. Xo'sh, qaysi aka buni YouTube'ga? Mayli. Yil necha mashinamiz? 2015. Kelasiga bormi yo'q bunda? Kapalakda bor, bor kapotda bor. Bu kapalakda hamda orqa kapotda. Probegi qanchaga buni? 246. Aka, xolalar, 246 ning probegimiz bor ekan. Mashina qayerdagi aka? Buvaydan. Buvaydan avtomashinasi. Aka, mo'z xadovoy korobkalar qanaqa bunda? Tinch, hamma yaxshi. Tinch, yaxshi holatda. Balonlari mana akalar yangi, cho'tki holatda. Xudo xolasa, qancha ming qo'ygansiz? Ko'p bo'lmabdi? Yo'q, yoz yarimini qo'yib. Yoz yarimida? Tushunarli. Yoz yarimida qo'yishdi, lekin aka, xolalar, balon holatlari yaxshi holatda ekan. Mana. Polni ko'rdim, hozir mana shu mashinaga ma'lumot olamiz. Shumkasi bo'lmagan aka yo'qmi eshiklar? Shumkalari polni. Torpedagacha. Patologchi. Akalar, akkumulyatorlar yangi, shumkasi polni avtomashina shumka qilingan ekan torpedagacha. Polik linolium holati yaxshi bu yerda. Sinam sixollar ko'rinishi mana yaxshi holatda endi. Har holda hamda orqadan gazlari bor ekan, metan gaz ballonlari bor. Ye, qulufu.
Pollar yaxshi axir, pollar yaxshimi aka? Yaxshi aka. Pollar yaxshi. Akkumulyator yangi qo'yib qo'ydim dedingizmi? Yaqinda. Akalar akkumulyatorni yaqinda qo'yib takamiz. Xo'sh, aka bunga qancha narx qo'yapsan endi? 6.5 ming so'rayapsiz, kelishamiz. Akaxonlar 6500 dollar narx qo'yishibdi. Kelishamiz, telefon qilishaversin aka. Pollar ham yaxshi holatda. Salom qismi pollar. Xo'sh, sizning bo'lsa qancha qilsak, qo'lda qisqani bo'ldim bugun. Yo'q. Bunaqasi yo'q. Mariyat bank gaplashamizmi aka? Naq bo'lsa yaxshi bo'ladi. Dehqonchilik mashina? Mashina dadam nomi. Dehqonchilik o'zining dadalari nomida aka. Hozir Qo'qon damiz aka, hozir Qo'qon avtomashina bozorida aka, hozir Qo'qonda pashti hamma dehqon aka, Qo'qon mashina bozorida. Sizlar olasizlar chi minasizlar yana olib chiqasizlar bozorga? Birar yilcha minib? 1 yoshida olganmi? Almashtir minasizlar aka. Tez-tez almashtirib. Tushunarli aka, hozir ana. Shuncha o'zlari nomiga olib o'tishadi, minishadi, keyin yana o'sha yilini yangilagani bozorga olib chiqib sotib boshqa olib minishadiga. Tushunarli. Xo'sh, aka anochi. Telefon nomer qolyapti? Telefon nomeringizni aytdingizmi? Yo'q. Aytib qo'ying telefon nomeringizni. 93-lik. 384. 69. 63. 63-lik raqamlariga aka hozir telefon qilinaveradi. Charchabaga soat ovoz bersa, sizlardan emasmagan maloshni. Xo'sh, payamiz buni. Nechchi yil aka? 14. 2013 hurmatli obunachilar. Kraska bormi yo'q? 30% 30% kraskasi bor. Probeg qancha aka? 360. 360. Qayerdagi mashina aka? Ko'prik. Aka hozir 3 ko'prikda avtomashinasi ekan. Probegini aytib o'tdi, yilini aytib o'tdi. Mana bo'lni ko'rinishlari bu tomon. Xo'sh, mana balon holatlari. Aka mos karobka haydovi qanaqa bunda? Cho'tki aka uni olasa? Akalar mana eshik otlarimiz sashishkalari, yildonim qilib qo'yishgan ekan. Gapi sport bilan 477 ming aka hozir probegimiz bor. Hamda bu tomon ko'rinishlari, salon qismi, sina chexollari bor. Yildonim qilingan. Chexolni holati yaxshi, tonirovkasi bor. Aka gazga, benzinga ham yuradi. Ana aka, propani ham bor buni. Akalar mana benzinga ham, gazga ham yurar ekan. Balon holatlarini ko'rsatib o'taman. Tushunarli, yaxshi holatda. Mana bu tomondan ko'rinish. Aka orqa ochiqmi? Poli qanaqa buni? Yaxshi pollar ish qilib aka. Mo'slari ham cho'tki deyapsiz, rasxodimiz yo'q. Onlarni minlarda, narxi qancha qo'yyapsiz aka bunga? 5800. Bratlar, 5800 dollar narx qo'yishibdi. Qancha qilishdi aka bugun? 5300 qilishdi. So'ragani 5300 bo'libdi-da. Akalar 5300 so'rashibdi. Xo'sh, variant bank qanaqa? Bankka bo'laveradi, variant bo'lmaydi. Variant yo'q. Barter bor. Barter bor yoki bank, a? Devo mashinalariga faqat Damaskami? Yo'q, qana mashina. Ketilaveradi, devo bo'lsa bo'ldi, akalar. Devo mashinalariga devo bo'lsa bo'ldi, yo'q farqi yo'q ekan. Barteri bor hamda. Naqd pulga. Bu chi aka? 2000-yil. 2000-yil ekan. Kraska qanaqa aka bunda? Kraskalar bu yer bu yerda bor. Xo'sh, motor chi? Motor zo'r. Motor ya qachon qilingan? Qancha bo'lgan? 2-3 oy bo'ldi. Aka, 2-3 oy oldin motor qilishgan ekan. Zigzaglari qanaqa aka buni? Pechat holatda. Yaxshi. Akalar, sina chixollari bor, lining polik tashlangan. Har holda mana ko'rib bo'lasizlar, yo'qdan ko'ra. Arxonda qilingan polni bu tomon salon qismi ko'rinishi. Xo'sh, motor qilingan ekan, men probegdan so'ramay qo'yray. Ha. Tamas biru. Diskasi bor ekan-a? Aka, diskasini ko'rmay qo'yibman. Balon holatlari. Yaxshi, o'nish koreyski balon, diskalar holati ham yaxshi ekan. Ye, rosta. Akalar, propani ham bor ekan, qaylar, metani ham bor ekan, benzin ham yurar ekan. Qani endi aka, ruxsatlar, razrishinglar bormi endi ularga? Ruxsatlari? Metaniga bor ekan akalar ruxsati. Shu aka zo'r bozor ikkidan chiqadi bu. Mahmudjonni shagirdi, ukasi xullasashi. Mana salon qismi polni ko'rinishlari, sina chexollari bor, polik linoleum yaxshi. Ikkita kolonka pioner ekan, na ikkita kolonkachasi. Tushunarli. Tonirovkasi ham bor ekan. Aka mashina qayerda kiydi? Uch ko'prikda ekan, lekin propanga ruxsat yo'q ekan. Metanga ham, gazga ham, nimaga ham, metanga ham, propanga ham, benzinga ham yurar ekan. Ne qiziq, a? Yurib ketilaveradi. Yetib turmaydi-da. Qayerda arzon bo'lsa, qayerda pustoy bo'lsa, shu yerga bosaverasiz ekan-da, a? Hala. Ikkita pionerda aytib o'tdim. Choklari yaxshi, shunga qanaqa gapimdi? Shunga bo'lganmi? Yaxshi. Xo'sh, aka summasini so'raylik endi buni. 3800 tushiramiz. Aka, xonalarim 3800 dollar kam bor ekan ushbu avtomashinamizni. Aka, qancha qilishdi bugun so'ragan bo'lgandir bittanta. Qancha? 2200. Akalar 3200 ga sotishmadi. Telefon nomeri aka? Bitta kelasiga. Bitta? Telefon nomeri hurmatli obunachilar, unga bunga telefon raqam qo'yilyapti. Qaytarib qo'ying, bu sizga telefon nomering?
99'lik. 991. 0902. 0902'lik rakamlarga telefon qilinib turadi. Variant bank yo'midaki buni? Yo'q. Bunaqasi yo'q. Charchamaga sog'ingiz bo'lsa. Buni siz kimdan aka? Agar sizlardan emasmi, qo'shib qo'yamizmi aka buni? Qo'shib qo'y. Yil nechaga boshlanadi? 20. Akalar, bu yilgimi? Akalar, bir yangisini ham qo'shib qo'yaylik. 23 ekan. Probeg yurdingizmi aka bunda? 57 ming yurgan. Akalar, 57 ming yurgan ekan. 23 yil ishlab chiqqan. Qaysi oy chiqqan aka? Yozda chiqqan. 7-chi oyda chiqishibdi. Endi yangilarda aka pollarni ko'rsatish nimasi yo'q. Hojat yo'q aka qonlar. Polni shumga bo'lganmi aka? Ana aka 23 yil avtomashinasi aka shumga bo'lgan ekan. Betmen rektorga tushmadim bunga. Bunaqa narsa tushmagan. Mana. Balonlari ko'rinishi bunga mehr berilgan aka bunga. Akalar o'ta qattiq mehr berib tashlagan ekan bunga. Polni shumga diskovonlar qo'yib qo'yishgan aka. Ular cho'tkisini tanirovga qilib qo'yishibdi. Salon qismi. Pultlar bor edizmi? Akalar pultigacha bor ekan mana. 57 yilga. Eng qizig'i anaqa qilib qo'yibsizlar knopkadan eshikka, anekka. Agar mana knopkacha qo'yib qo'yishgan ekan, yani tezasiz rushnoyini olib tashlab knopkadan qilib qo'yishgan ekan. Lilonim qo'yishibdi. Sinaga chiqollar qo'yishdi pulni yaxshi qilib. Magnetofonchilar bu yog'i 57 ming probega aytib o'tdim. Kaloga qanaqa edi aka bunda? Keyin bu kalongachalarni qani ko'ramiz hozir. Pioner. Agar ikkita Pioner original kalongachalarni qo'yib qo'yishdi. Tushunali. Tamam ko'rinishlari. Endi agar polni ko'rsatmay qo'yaman. Pollar yangi mashina bilasizlar, endi bitta hayol qilib qo'yasizlar. Yarqidagan cho'tki bo'ladi-da, qanaqa ham bo'lardi. Mashina qayerdagi aka o'zi? Qayerdagi? Naqa chorsinki, bu Qo'qonda endi, Qo'qonda avtomashinasi. Narxini qancha qo'ydinglar aka bunga? 1200 so'rayapmiz. Hurmatli obunachilar, 1200 dollar narxlama qo'yishibdi. Qancha qilishdi aka buni? Ha, aka. 94 ta yeryapti. Aka, 9400 sotilmayapti. Bundan ham kamroq miqdor olsa kerak, kamitib berasizlar-a? Yo'q, 9. Yo, ana undan aytyapman, birinchi aytgan narxini. Ha, ha. Kami bor-a, xudo xolasa? Kamlari bor akalar. Zadnivit kamerasi ishlaydi, registrator. Akalar, Zadnivit kamerasi bor, ichkari registrator ishlaydi ekan. Tushunali. Xo'sh, tan narxini aytib o'tdik akalar, qancha bermagan ham aytib o'tdik. Xo'sh, undan ham kam bormi deb birinchi tan narxini aytganda qancha dedingiz o'zingiz aka tan narxini? 10200 dir, shundan ham kam bormi deb so'radim. Mana adashmovchilik bo'lmasin, sizlardan iltimos qilib qolaman. Telefon nomerini aytib o'tamiz. Xudo xolasa chiroyli narxlar beradi aka. Telefon nomer. 91 lik. Ha. 151. 99. 19 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Ana o'chaga variant bank bunga bermaysizlarmi? Bankga beramiz. Bank. Mana akalar, hech bo'lmasa mana bitta banki bordan chiqyapman sizlar. Premierda qancha pul borga beradi aka buni bank? 4000 puli borga beriladi. Akalar 4000 dollar puli borlarga chiroq qilib 23 ga, xudo xolasa 23 yil ishlab chiqargan namas beriladi ularga. Kapital ham, hamkor ham qilib beriladi. Liboyga ketiladi-a? Telefon nomer aytdinglarmi? Aytdim. Charchimaydi, aka savdo oyda bersa. Akalar, davom etamiz. Egalaridan so'rab ketilaveradi. Oldik aka, xolar 23 ta buni. Lekin ularni ham, uni ham oldik. Xo'sh, davom etamiz egalaridan so'rab. Ketilaveradi. Uchi. Assalomu alaykum. Aka, qo'shib qo'yamiz uni YouTube'ga. Necha o'z mashinangizda? Narxchi? 3500 dollar. Charchimaydi, aka. Telefon nomer qo'yib bersinmi? Akalar, 99 da 3000 dedingizmi? Ma'lumotlarni bilib qo'yasizlar. Damas burada ya sorup getirin narxini. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz bakayım YouTube'ya. Ne çile ki? 2002. 2002'ye hürmetli arkadaşlar. Damas burada avtomashinamız. Ağzı şunu polini yegenlerden söyleyemiz egeçler. Aki kreskemiz kanak yedi bunda? Kreskeleri boğra ki. Zigzag çi? Zigzagları yakışa ki. Zigzagları yakışa ki. Kreskesi var. Ne çifaz yapıp yapsa ki premierini? 50-50 değil mi? Aki valar 50 faizge 50-50 olas kreskesi boğra ki. Hayır, tükürüyoruz başına. Qayerdiki? Bog'dod. Bog'dodda avtomashinasi. To'tta balon yangi. Aka, buni narxi so'rashdan oldin variant bank bermaysizlarmi? Endi narx bo'lsa yaxshi bo'lardi. Bank ham beradi, pul bank ham beradi. Agarlar xohlasanglar, misol uchun bank ham shuncha aql yetadigan odam bo'lsa, bank qo'ysanglar bo'lar ekan, bank ham qilib berar ekan, lekin variantga savdo yo'q aka. Yo'q, variantga berishmaydi. Mana. Salon qismini bitta orqa ushlab turasizmi aka mana. Akalar salon qismi ko'rinishi patologga ham ko'rsatib qo'yib qo'yishdi. Sizning ham chiqolari bor, hurmatli obunachilar. Maloshning ranglarida qora aralash linoyi ham bor ekan aka avtomashinamiz. 2002. Mana. Yana 2002 pollari shunga bo'lgan ekan aka. Eshikchi? Eshik shunga bo'lmaganmi eshiklar? Yo, eshiklar. Eshik shunga bo'lmagan aka bo'ladi, lekin pollar shunga bo'lgan ekan. Aka, mos, xadovoy, korobka. Qarang, tankillar turibdi.
Xo'p, mosta sal bor xolos. Ko'pmi? Akalar, mosta ozgina ovozi bor ekan. Qaysi nimada chiqadi? Bugun hafta chiqadi. Yangi motor qildinglar-a? Akalar, apekada ekan hozir motorlari. Yangi qilingan ekan. Xo'sud olasi qo'ygan joyda rasodlar yo'q deb aytdingiz aka. Xo'p, benzinga yurmaydi, balki yo'q ekan sababi. Balki na yorib 30 talik metan tiqib qo'ygan ekan, olib qo'ydik. Hozir 65 talik gaz baloni bor, faqat metanga yutilibdi. Faqat metan yuradi. Agar faqat metan yurar ekan, benzin bokini olib qo'yishgan ekan-da. Bokini olib qo'yishgan ekan. Benzin bokini olib tashlashibdi, tushunarli. Xo'sh, narxini qancha qo'ydilar aka buni? 4000 dan yo'q beradi. Agar 4000 dan kami bor. Sir bo'lmasa qancha berishdi? Yo'q, hali savdo qilishgan yo'q. Savdo qilishgan yo'q. Bugun ularda azon petlar tayyor bo'ldi mashina. Ha, kechasi, ha? Tushunarli. Xo'z, birinchi bozorga chiqish ekan-da buni, ha? Birinchi bozorga chiqishi. Xo'sh, variant yo'q dedingiz, bankka gaplashishimiz mumkin, ha, xudo xolasa. Agar bank gaplashishim kerak, agar variant yo'q ekan. Keyin naqd puli borga aytgan ta narxini borsa ro'yxat berasiz ekan-da, aka? Ha, ammo mashinani ham chiqarib qo'yasiz, keyin. Xo'sh, bo'ldi. Nimasi-chi? Aka, anochi? Monochi? 2003-yil ishlab chiqqan, hurmatli obunachilar. Bu tomon Damas 1mi? Damas 1 ekan, hurmatli obunachilar, 2003-yil ishlab chiqarilibdi. Kiraskasi qanaqa aka buni? Kiraskasi 50 50 deb o'ning. Akalar, buni ham kiraskasi 50% 50% ekan. Shpakalovkalari oz. Tushunarli. Balonlari mana akalar yangi holatda. Kalpaklar taqib qo'yishdi 13 razmerda. Aka, bu qayerdiki? Ana akalar, bu aydan avtomashinasi ekan. Sinamiz chexollari bor, lionin qilingan hamda polni ol tomonidan ko'rinishi. Aka, probek so'ramayman akalar bundan? Ha. Mana eshik holatlari. Akalar, Damas birlarini o'z bilasizlar. Probek so'ramayman. Benzinga ham, metanga ham yuraveradi. Akalar, benzinga ham gaz, gaz, benzin, bezatgaz deydi-yu. Ikkasiga ham yurar ekan mana. Salom qilsin polni ko'rinishi, batareya holatlari hamda sinamiz chexollari yaxshi holatda. Aka, most. Mosti sal bor xolos. Mosida ovozi bor ekan akalar. Motor korobkalari yaxshi holatda. Choklarni polni ko'rsatib qo'yaylik. Chok holatlari hamda polning salon qismi. Tomon ko'rinishlari. Aka, telefon nomeri kelasi bitta qo'yasiz-da, ha? Ana akalar, polni ko'rinishlari, holatlari yaxshi. Pollarni ko'rsatib qo'yaylik buni. Pol holatlari oldiroq shunga bo'lgan ekan-da, ha? Aka, holdir. Zavodskoy. Mana zavodskiy gelmetkalar bilan to'planib. Mana akalar, zavodskiy oldi deyapti. Narxini qancha qo'ydilar aka buni? 4200. Hurmatli obunachilar, buni 4200 dollar tan narx qo'yishibdi. Bundan ham kam bor ekan. Aka, sir bo'lmasa qancha qilishdi? 3000. Realni oluvchi yo'q, bunga ham hozircha aka xolar realni oluvchi yo'q. Telefon nomerini aytib bersangiz, aka, krupniy. 91lik. Akalar, 91lik. 699. 0023. 0023 aka, hozir ikkita Damas bir qo'ydim. Akamizdan bitta bunisi, bitta narigisi. Yana bittasi. 90lik. 588. 588. 25 27. 25 27 telefon raqamlariga telefon qilaman. Aka, ismingiz nima edi? Hasan Husanlarimiz. Hasan Husan akalardan, akalar, ikkita Damas bir qo'ydim, xudo xolasa. 2002-yil hamda 2003-yil ishlab chiqargan Damas birlarni qo'ydim aka, xolar. Mana bittasi bunisi edi, ikkinchisi bunisi bo'ldi aka, xolar. Agar avtomashinamiz yo'qsa, akamizga bemalol telefon qilinglar. Charchar aka, savolingiz bo'lsa. Aka, xolar, mana shu yerda videomiz yakunlayapman, hurmatli obunachilar. Qo'qonda bo'ldik bugun, Farg'ona viloyati aka, xolar, Qo'qon avtomashina shahar nimasida, avtomashina bozorida bo'ldi akalar. Mana akalar, polni videolarni oldik, e'tiborlarga namoyish etdik aka, xolar, arzonmi, qimmatmi kommentga yozib qo'yasizlar. Hurmatli obunachilar, qani Qo'qonda qanaqa bo'layapti ekan bugun narx-navolar? Qayer arzon? Namanganmi, Farg'onami, Andijonmi, Qo'qonmi, qayer arzonligini yozib qo'yasizlar. Biratlar bittadan like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Ko'rganda ko'rishguncha xayrlashaman, lekin uzoqlashmayman. Sabab aka, xolar, mana bozor mashinaga to'lib yotibdi. Xudo xolasa, hammasini egalaridan so'rab, narx-navolarni bilaveramiz. Aka, charchamaysizlar, sog' bo'ling.